80 yılda işlep çıkarak yakalar, Niva işbazları gibi bana. İki eşiklisi de yakalar. Bir baştan kursup aramız buraya. 83 yılda işlep çıkarak yakalar. Bugün açılar. Numarı ne yaparın lan bana? Aksiyon numarı. 83 yıl. Hani ki? Hop, kurmakla bunu açılar. İna var ki işbazları gibi. Mercedes 84 yılda işlep çıkarılgen bana. Barcha qasob bo'lgan zo'g'onasi albatta. Qo'qon mashina bozordamiz 07 06. Undan tashqari Samara so'ragan ekanlarimiz bor. Niva so'raganlarga 2,5 ming dollarga Nivalar bor ekanlar. Videoda ko'rdinglar Mercedes so'ragan ekanlarimiz bor. Mercedeslardan ham syomka qildik. Arzonlardan. Faqat dehqonlardan syomka qildim. Yoqsa bir dona like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, shunaqa videolar undan buyog'i ko'proq iloji bo'lsa chiqarish harakatidaman. Hammaga omad tilayman, sog' bo'linglar. Pastda 968 raqam qoldiramiz. Telegram nomer bemalol reklamalaring bo'lsa qabul qilamiz. Sog' bo'linglar akalar. 95 ekan akalar 3129. Ishqozlariga tayyor mana pickup. 89 akalar mana. 07 ishqozlariga mana 07 akalar. 2009 akalar mana. Samara ishqozlariga mana. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va ro'za-i Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadayi, qora sedana yog'oz, ozdirish, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. 2009 akalar mana. Samara ishqozlariga mana. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz bu misakalar. Balonlarni ko'ringlar, balonlar yangi holatda turibdi. Salon holatlari, pulilari, chexollari, barlari bor mana akalar. Magnitofonlari, mana tepalarini ko'ringlar. Ichkarilari. Qani aka, orqani oching-chi. Kalit ochiladi. Kalit ochiladi. Kalit ochiladi akalar mana. Metani bor. Nechtali bu? 100 talik temir baloni bor akalar. Zapaskasi turibdi tagida. Zapaska bor akalar. Samara. Minarmonlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaversa bemalol. Sidinasi ham qizil ekan. Sidina qizil nima aka bunda? Ochib bering kamdan. Mana metallari bor ekan akalar. Akkumulyator yangimi? Necha pul bunda narxiga? 4000 deyapmiz. Sonati bormi aka? 4000 dollar. Kami bor. Qancha qilishdi aka bozorda? Qilishyapti, 3,5 ming qilishdi. 3,5 ming. 3,5 ming qilsa sotasiz. 4000 kami bor. 4000 dollar kami bor ekan, 3,5 ming qilsa sotilar ekan akalar. Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 986. 986 87 raqam chiqaveradi. Qayerdiki? Farg'ona. Farg'ona. Xolasa bank ham qilib beraveramiz. Xolasa variant qilib beraveramiz. Kelishtirib berasiz ekan, xolasa. Bundan keyin Jigulini bosxonaga. Bo'ldi. Zarilxonasiga. Zarilxonasiga? Ha. Bo'pti. 80 yilda ishlab chiqarilgan akalar, Niva ishqozlariga mana. Ikki eshiklisidan akalar. Bir boshdan ko'rsatib boramiz buni. Mana. Tanirovkalari bo'lgan, pollik chexollari. Orqa zidinasini qaranglar buni, mana. Tepalarigacha tortilgan ekan akalar. Aka oldini oching-chi buni. Turi tortadi aka. Tortadi aka. Turi tortadi. Orqani ham ochaverasiz keyin, ha? Yo, o'zim ochaveraman. Nechtali bu? 100 talik temir baloni bor ekan akalar mana. Xo'p, qancha yuradi bunda aka? 220-250. 220? 250gacha yuradi. 250gacha yuraveradi. Gaz bosishingizga qarab, ha, aka. Motor yaxshimi axir? Motor karobkalar radnoy. Motor karobka radnoy. Kraska polniy bo'lganmi? Ha. Tayyorlagansiz, ha? Sizlarning halqalari
Kraskalarni tayyorlagan. Sidina bormi etki? Ha, sidinasi bor ekan akalar. Rusta ko'rsatish uchun maqlangan ekan mana. Motor, antifriz. Aha. Elektronika. Motorlar hali aktivdan chiqdi yo'q, yangi. Motor qilib qo'yilgan. Bo'ldi. Nechta pul so'rayapsiz endi aka buni? 4000 so'rayapsiz. 4000 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 2800. 2800 dollar narx qilishdi, bergingiz yo'q. Yo'q. 2800 qo'y sotiladi. Telefon nomer. 99. 99lik. 171. 171. 55-74 raqam chiqishi uradi. Motor yaxshi. Motor yangi. Bo'ldi aka. Qayerdagi mashina? Uchko'prik. Uchko'prik. Mana minar nolar bo'lsa. Oladi minadi? Yili. Aka, yili. 83-yilda ishlab chiqarilgan zo'g'inchilar. Nomerini ham qaranglar mana. Axiom nomer. 83-yil. Qani aka? Oldini ochib yuborasiz aka. Yopib qo'ydingizmi? Motor aka, buni o'z assist qilingan 01 bo'lganmi, ancha qiziq motor aka. 01 motor. Sotib beraymi? He, bu yerga tegib qoldi bu. Pasarisidan. Ha. Yurga tutib qolmasin aka. Ha? Minib bormasin yurib. Orqam ochinchi aka. Yoqilg'i nima? Ha? Yoqilg'isi. Yes. Kamulka sam turlargacha boradi. Chixonlar. Ko'rinishlari metani bor. Nech pul aka? Aka, ukamni oldini o'tib beraman. Nomerini ham beraveramiz aka. 1 yil minib turaveradi nomer bilan. Ha. Demak, generalni minib turaveradi, ha? 1 yil minib turaveradi. 1 yil minib turaveradi, bo'ldi. 3500 kami bor. Qancha qilishdi bugun? 2800 bermadi. 2800 dollar bergansiz, qo'shib sotasiz. Ha. Telefon nomer 90lik. 90lik 058 058 0057 0057 raqam chiqishi kerak. Polni kraska bo'lgan. Tayyorlangan holatda. Ammo shpaklyovkasi mashina yumalab qilingan joyi yo'q. Hamma radno o'zini. Bo'ldi aka. Qayerda aka? Moydani. Moydani. Kileki. 8706 so'ragan akalarimizga mana 06lardan ham ko'rsatib boramiz. Kraskasi bormi buni? Tomdan pastki polni kraska. Motor 01? 11. 11. Rasvot yo'q ha motorda aka. Moy rasvot qilmaydi. Bo'ldi. Moy rasvot yo'q aka kelaman. Ullikli nom chixol, torpeda chixoligacha mana qo'yib qo'yilgan barlarigacha bor ekanlar. Orqalari ham ko'rishlaringiz mumkin ekanlar. Kolonkalarigacha bor. Nechtalik aka bu? 65 talik. Mana taglarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Benzin bak bor. Zapaska yo'q lekin, ha? Zapaska ham bor. Bor-a zapaskasi ham. Zapaskasi ham bor ekan. Nech pul so'rayapsiz aka buni? 3000 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bugun 22-23. Bergingiz yo'q. Pochta sotiladi. Telefon nomer 90. 90lik 232 83 80 raqamiga chiqishi uradi. Motorlari yaxshi aka. Dokument qilib hali ortiqcha rasxot yo'q, ha? Bo'ldi aka. Qayerdagi mashina? Marg'ulondiki aka. Mana. Nechi yil aka? 89 akalar mana. 07 ishqbozlariga mana 07 akalar.
Bu holatlarni ko'ringlar. Kraskasi qanaqa aka? Polni, ha? Kosmetika bo'lgan mashinamiz. Polli num chexollari, barlari bor aka. Mana. Chiqimi yo'q mashinaning umuman. Mana orqalarini ham ko'rishlaring mumkin. Orkanı açın çek. Bu kalonka mı takıda ki? Kalonka. Kola da uyum. Evet, kalonka ap koyuladı. Ha, ap koyuladı o. Stale, temir balonu. Ha, temir balonu var. Benzin yürü aldım. Benzin yürü aldım aşkına. Bana korun işler. Diyem olan. Qo'ng'iroqli uraslar qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib uraslar, kelishtirib beradi. Barlarigacha bor ekan. Motori qanaqa endi aka buni? 03 motor. 03 motor, ha? Rasxoti yo'q. Yo'q. Sovuqini yo'q. Sovuqini yo'q. Akkumulyatorlari yangi. Bo'ldi, akkumulyatorlari yangi. Nech pul ekan narxi? 27 milliondan chiqdi. So'mga 27 million, kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor 23 qildi. 23? Bermadingizmi? Bermadim. Qo'shib sotiladi, ha? Bo'ldi aka, qo'ng'iroqlashib kelish bo'lasiz. Telefon nomeringiz? 90lik 129 19 19 raqami chiqib turadi. Xo'p aka. 31 29 yili 91 ha? 95 ekan akalar, 31 29. Ishqozlarga tayyor mana pikap. Men armon akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq nurasida buni ham bir o'shin chiroyli qilib ko'rsatamiz. Metallari bor. Ajoyib bu, ha? Mana. Cho'ntak ekanda aka. Ishto ona. Ishto ham yo'q turaveradi. Bo'ldi mana. Yo'q, 5000. Motor holatlarini ko'ringlar. Metani bor. Qarang aka, o'tib ketaychi. Nech pul aka bu? 3,5 dollar. Kami bor. Minchasi hisob bor. Qancha qilishdi aka? Hali aniq. Narx bo'lgan yo'q. Nech tonna oladi? 1,5 tonna, 2 tonna oladi. 1,5 2 tonna olaveradi. 3,5 ming so'rayapsiz, kami bor. Qancha puli bor sizning naq sanayman degan? 3 mingga berasizmi? 3 mingga qo'shadi. 3 ga qo'shami? Telefon nomer 99 99lik 229 720 ha 229 02 19 raqamga qo'ng'iroq qilishaverasiz. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Balonlar yangi ekan aka. Qayerdagi mashina? Anjonniki. Anjonda mashinasi aka mana. ...92 aka mana. Perashka bo'lsa so'ragan akalarimizga mana. Balonlari yangi qo'yibsiz, ha? Skovich ekan balon, ha? Balon skovich. Motor qanaqa aka? Motor zo'r, yog' yemaydi. Yog' yemaydi, ha? O'ziniki, ha? O'ziniki. Motor rasxoti yo'q mana akalar. Mana. Chikarlari, chexollari, polilari, pul topaman degan akalarimiz uchun mana. Rossiyada yurgan akalarimiz zakaz qilgan uchun zakazlar talabiga binoan akalar. Albatta kommentariya qoldirib qo'yasizlar. Mana. Bu yer ochilaveradi bemalol. Ya'ni mana bu eshik orqali. Qancha yuradi aka? Metanda qancha yuradi? 200 yuraveradi. 200 km bemalol yuraveradi. Ne vaqt yuraveradi aka? 2-3 kunga yetar ekanda aka, ha? Ha, yetar bemalol. Nechi pul narxi? 22 million. 22 million kami bor. Nechi pulni ko'rdi bugun? 16 million. 16 millionni ko'rdi, bergingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer. Telefon nomer 90lik. 90lik? 570. 570? 95 15. 95 15 raqam chiqishura. Qayerdagi mashina aka? Chetdagi mashina, Baqachos. Baqachos. Chichib yetmay qolsa ham kutib beraverasizmi? Ozmi, ozmoz yetmay qolsa kutib beraverasizmi? Naqd pul kerakmi? Bo'ldi aka, xo'p. Xo'p, hurmatli obunachilar, Innomarka ishqozlariga. Mercedes 84-yilda ishlab chiqarilgan mana.
minaman deganlar bo'lsa, bemalol ko'rishlaring mumkin. Qani ochinchi buni aka? Shu ochib bering aka. Bilmayapman-da. Motor nomini qo'yaring. So'raydi aka motorni ham. Motorni ham so'raydi. Ji. Diskalar sakatsiz. Ketyapti hammasi zapsda aka. Olilari avtomat korobka mana akalar. Metan bormi aka bunda? Metan bor. Metani bor, chexolni qilib qo'yibsiz mana chiroyli qilib. Dinamarkaga qiziqadigan akalarimiz uchun maxsus bu video albatta. Dokumentlari ham aytdi. Dokumentlari joyida. Motor o'ziniki. Ikkilikmi bu aka? 2 yarim. Saksan tur. 75 tali ekan aka. Mana akalar. Ulilari, chexollari yangi. Orqani ham ochib qani aka deb turasizlar, bitta rasmga olib olamiz buni. Pulmi? Bo'ldi aka, nechi pul? 3,5 ming deyapti. 3,5 ming dollar. Kami bor. Naq pulga qancha berib yuboramiz aka? Qancha? 2,5, 2,5 tepasi 3. 3 bilan 3,5 ni o'rtasini gaplashaveramiz. 3 ekanda. Mo'jal shuning atrofida. Telefon nomeringiz? 90lik 567 37 00 raqam chiqib turadi. Chip chetmay qolsa kutib berasizmi? Kelishib qolsangiz? Kelishib qolsa kelishilaveradi deyapti. Kutib beraveramiz deyapti mana. Men armonlar bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Tayyor Mercedes akalar mana. 2007 akalar 07 ish qozlariga mana. 07lar ko'rsatib yuboramiz. Ochib yuborasiz buni orqasini. Orqasini. Hop, bir boshdan ko'rsatganim orqalar tonirovka. Mana. Kolonkalari bor orqasida. Ulilari, linumlari moyka qilinmagan ekan. Ha, moyka. Bu yana dehqonniki. Dehqonchilik. Shuni chiqib o'rgan ekan. Dehqonniki ekan, mana ko'raverasiz-da. Ayin borini aytamiz aka, dehqonchilik-ku, to'g'rimi? Nechtali bu temir balon? 80. 80 tali temir baloni bor. Dehqonchilik mana bu ko'rganmisan? Chesnok bilan turibdi mashina. Motor? Motor injektor. Injektor xo'p. Metani bor, sunukda bo'lgan. Rasvod yo'q. Yangi. Voy rasvod bo'lmaydi. Akkumulyator ham qo'yilgan. Jiddiy ishlari bor. Xadovoyda ozgina ishi bor, ha? Xadovoyda ozgina ishi bor ekan mana akalar. Yurgan qancha buni? Ko'rsatdami? Yo'q, uje to'xtaganmi? Keling, men o'zim ko'rib qo'ya qolaman. 96 ming. Nech kurunli bilmaydi aka. Aka, men shuncha paytda beraman. Sota bo'lyaptimi o'sha aka? Ha, rahmat aka. Nech pul so'rayapsiz aka? 2800, ozgina kamroq. Ozgina 2800, 2300 lar atrofidami? Men so'rayapman. Bizimizda. Afsona aka. Xullas kelishamiz deng. Telefon nomeringiz? Top qo'ying, hali ko'ramizda biz. Telefon nomer? Nomeringni ayt. 90lik. 90lik? 244. 244. 0093. Nech pul qilyapsiz aka? Telefon qilmas unga. 2150 ming mo'jalim bir 2000 larga berib yuborsan, aka. 2100 qilyapti aka, hozircha. Men chicha qo'shib qo'yibman 2300 ga. Mayli, bozorlaring bersin. Kelishinglar. Qayerda ko'zi bu? Bo'yda. Bo'yda? Bo'yda. Xo'p aka. Mana buni qaranglar aka, 07 da bor ekan mana bu narsa. 05. 05 mi bu? 05. Tillaganda aynagini ochib ketadi aka. Agab yo'q.